Maktapta gonilitler gitip gitmişmen ucun azabdır bu ahir azab. Yuragimda yazar og'ir bir binoq chunki charin marta songa qo'ng'iroq qo'ng'iroq songa qo'ng'iroq ham chalinar asta ko'zdan nayu sigu qo'lda kitob yuraging avjida xayrli safarga bu bo'ldi biz uchun ma'rifat bob xayr maktab yo'lida boshqa manzil uni tark etar kuchim yo'q baribir xotiralar kechalar avjda man ko'zda yoshlar doim seni sog'inaman yuragimga saqlayman har bir qadam haqiqiy xazina siz bilan o'tdi har bir fasl har qachon xursandlik bo'ldi chunki bu jarayon qiziqarli edi qiyinchiliklar bizni afsona qilgan endi yuksaklarda tanota yo'q hayotimizda yangi qadamlar qolmoqda xayr